Ana biz 20 yıldan ortak şu kozorlar işlab çıkarıp kelamiz hozir kunda. Asosan ijtimoiy obyekt sohalariga beramiz. Har yili 2000 dan ortiq qozon ishlab chiqaramiz. Endi biz chiqarayotgan qozonlar 20 kilovatdan hozir mana 500 kilovatgacha qozon ishlab chiqaramiz. Ya'niki 200 kvadrat metrdan to 5000 kvadrat metrgacha. Hozirgi kunda biz mana Farg'ona viloyatidan tashqari Navoiy, Xatirchi, Samarqand, Jomboy, Toyloq, Kattaqo'rg'on tumanlariga hozir qozonlar yetkazib berdik. Kuni kecha muhtaram prezidentimizni selektorida aytilgandek, mana hozir qozonlarga alohida yana e'tibor berib, biz ham shu niyatda hozirgi qozonlarimizni yanada takomillashtirib, ularga mana u avtomatlar o'rnatish loyihamizda bor. Bu yil yana ham o'zimizni ustimizda ishlab, shu xalqimizga yana ham yaxshi tejamkor, sifatli qozonlar ishlab chiqarish ustida ish olib boryapmiz. Maqsad issiq uylarda, maktablarimizda, kasalxonalarimizda shu bolalarimizni, bemorlar issiq xonalarda qish paytida shu o'zlarini yaxshi his qilishlarini tarafdorimiz.